Assalomu alaykum qardoshlar. Bugun Andijon mashina bozoridan Cobalt, Nexus, Gentra, Lacetti so'raganlarga ushbu videomni taqdim etaman. Akalar, Minarmandan. Xo'sh, mana 2023-yil Cobalt ham bitta ko'rib qo'ying. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulot mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Andijon mashina bozoridan so'ragan akalarimizga kraskalari toza. Xo'p, va avtomobil Yevropaysa deyilyapti. Mana akalar, bu tomonda ekonomizer bor. Undan tashqari ABS, konditsioner, motor zaishda i pakilini injektorli propan aka. Propanda. Xo'p, tayyor propanlarga dur bu. Undan tashqari zavodskiy diskka i balonlar bilan turibdi. Sumka qilinmagan va mana akalar salonni bitta ko'ring endi. Bay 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 bay. Aka 72 ming yurgan-a mashina? Afshkalan sustenasini qarang. Oldi tomon elektronni, orqa tomon bitta akalar mexanika qolgan, lekin qolgan joyi to'rdan farqi yo'q. Xo'p, ochiqcha joyi bo'lsa-ki borki. Xo'p, avtomat korobka 72 ming yurgan, dachi bu tomonda ustunovka qilinibdi. Poli bo'lmagan, rezinka tashalibdi. Kraskalari toza. Xo'p, va ushbu Cobalt'imizni mana ortidan ko'rinishi. Mana, bitta ko'ring. Aka, dokumentga davermiz, kelinani berilaveradimi? Hujjat bo'la, o'zim. Berilaverar. Xo'p, motor haydovlar qanaqa? Hamma yo'q, zo'r. Narxi nechi pul? Narxini 12,5 ming deyapmiz. 12,500 dollar kam bor. 2023 yil 72 ming yurgan. Kraskalari toza. Faqat naqdmi? Naqd, bank, barter deb o'mashdi. Aha, variantga berilmaydi. Yo'q, variant yo'q. Xo'p, qo'yani kelishamiz, aka. Telefon nomeringiz? 99 deb. Aha. 767-00-20 tur. Raqamiga aloqa qilinglar, aka bozoringizni bersin. Va qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar. Mana akalar, holatini ko'rdinglarmi mashina? Yaxshi holat turib, chiroyli sustenada. Biz davom etaveramiz. Xo'p, akalar, Cobalt ishqibozlari davom etamiz. Navbatdagi Cobalt 2013 yil stalnoy svetda. Aka, kraskasi qanday buni? Ikkita petnosi bor. Qolgan joyi toza. Bu petno qayerda o'zi? Kapotini uchida i orqa krilosida deyilyapti. Xo'p, avtomobilni paysasi 1, ko'rsatarim mumkin motorlarni sustenasini gaz stanovka qilib qo'yilgan. İyi bu tamamda üstü litre. Yani. Motor hadoyları yakışı mı? Motor hadoyları zor. Tuttu. Yani Cobalt balonla koyuluyor. İyi. Avtomobilimiz salonu ekeli diyor musun? Ben ekeli. 321 bin yürüyen. 2013 yıl. İki de joyda petno bırakken. O rullar ekeli. Bana. Mali bir rull mü koyulubdu. Tarpidamız tas denesi. Mekanike gerokke. O polik, rezinke, sidinada çihol. Tayyor holatda. Center zamoylarga dur. Bor. Xo'p, mana ortidan ko'rinishi. Bu Cobalt'imiz 2013 yil, petnosini aytdim. Bagajning ustida akalar sportlilari bor, qaysinaki? Bo'ldiki. Mana. O vetrani deb qo'yilibdi, xudo xolasa. Takimga generalni beriladi. Narxini nechta pul so'rayapsiz aka buni? 2013 yil 7500 dollar kam bor, kapotining uchida i orqa krilosidami, ozgina petno bor dedi. Xo'p, faqat naqd pulmi bu? Qotmaganingiz bordir, sir bo'lmasa. 68 ga deymanmi? Naqd pulga. Xo'p, telefon nomeringiz? 93lik 249 37 77. Raqamlariga aloqa chiqing va qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan gaplashing. Balkim bermaganiga berar. Endi akalar, bu sizning savdoingizga bog'liq. Dokumentdan muammo yo'q deya. Biz davom etaveramiz. 2016 navbatdagi Cobalt ko'ringlar endi jigarlar. Mana akalar, sustenalari. Andijon mashina bozoridan so'raganlar ko'p, yo'q emas. Xo'p, o'shaning uchun ham ko'proq taqdim etyapman. Avtomobilda bu tarafta ABS, konditsioner, metan, motor haydovi qanaqa aka? Motor haydovi zo'r. Kraskasichi? Orqa eshigida. I, mar ashtoma krilovni berdim. Bo'ldi, qolgan joyi toza. Xo'p, avtomobilda 4 ta charm qo'y yumshoq balon, holatlari yaxshi. Xo'p, omadli xarid aka. Mana akalar, avtomobilni motorimiz, salonini bitta ko'ring, sustenasini uch xalq qoldimmi? 334 ming yurgan, mexanika, 2016 yil, polik akalar, 3D polni tashalgan mashinada. Xo'sh, undan tashqari
bitta arqa eshik bilan bitta arqa kirilovda kraska bor, qolgan joyini toza dedi. Mana. Hop. Tarafdan ko'rinishi kraska mana shu tarafda ekan. O'ng tomon. Xo'p, temir metan zapaskalari diskasi bilan turibdi. Mana. Tamamda arqam boshqa. Endi buni narxi qiziq, ha? Motor xadoyda shu yo'q dedi. Xo'p, aka dokumentga generalni bo'laveramiz? Dokument tamommi yo'q. Narxi nechi pul? 2016 8500 dollar kam bor. O'ng tomon arqa eshik, i kirilovda kraska bor, qolgan joyi toza. Xo'p, faqat naqdmi? Faqat naqd. Bank ham bo'laveradi. Bank ham bo'ladi. Barterchi? Yo'q, barter. Barter yo'q. Xo'p. Sotmaganingizchi? 8 ga beraman. 8 ga bermayapsiz. 8000 qancha dedingiz? 8.5 kam bor. 8.5 kam bor. Xo'p, telefon nomeringiz? 93lik 249. Xo'p. 37-77. Raqamlaringizni aloqalashib qo'yinglar aka. Kelishilgan holatda gaplashinglar aka. Xo'p, yetmay qolsa bank, barter, kelishish imkoniyatlari bor. Lekin sostenasi ancha yaxshi ekan. Xo'p, Nexia avtomobil so'raganlar bor, buni olaman desam unamadi. Xo'p, 2010-yil akalar bo'lmasam, Lacetti bitta ko'ring. Mana, hozir danni momentda Lacetti'da akalar olib minadigan yaxshi bo'l. Kraskasi qanday aka buni? Toza. Kraska ham toza. 2012 yurganichi. 416. Maladis 416 mi yurgan, lekin radnoy holatda. Xo'p, buni qarang. Mana akalar. ABS, konditsioner, i akalar, epka radiator qo'yilgan, ikkitali. Bru 8 motor. Motor xadoyi qanaqa aka buni? Go'zal. Motor xadoylari go'zal. Mana. Xo'p, shundan tashqari zavodskiy diskaga, ha? Undan tashqari 4 ta yumshoq balon qo'yilgan, holatlari yaxshi. 2010-yil i salonni ko'ring, paysasi 2 mashinani, mana aqua print bo'lgan, polik, sidinalarida chexol. Bo'lni. I tarbidasi ham sostenasi aka, magnitofonlari, soqotlari bilan turibdi. Orqani bitta bo'lsa-man, ochiq ekan. I mana ortidan ko'rinishi. Gap yo'q. 2000 shuncha probe yuribdi, lekin mashinaning kraskasi ham toza ekan. Aka mashinani tishirtirib oladi, keyin baraka qilamiz deyapti. Ana pollansa sostenasi. Zapaskiy diskasi bilan 100 talik temir metan. Dokument qana bo'ladi aka? Dokumentda muammo yo'q. Xo'p, narxi nechi pul? 7000 ozgina kami bor. 7000 dollar ozroq kami bor. Faqat naqdmi? Naqd. Barter kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Barterga akalar debo bo'lsa bo'ldi ekan. Yaxshi kakrasi mana. Nexia'ingiz bormi? Sparkingiz bormi? Lacetti qilib oling. Xo'p, telefon nomer? 90lik. Aha. 141. Xo'p. 0509. Raqamlari yallaqay chiqasizlar. I qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar. I shunaqasidan so'raganlar jo'natib yuborasizlar. Xo'p, akalar, navbatdagi. Xo'p, Aveo 2017 dedingiz aka. 2017 Mokri GK svetda. Mana akalar. Ramon. Yaxshi, kraskasichi. Kraskalari toza. Sapachoyida petno bor. Xo'p, ekonomayzer. I akalar, mana shu Nexia ishlarida ham hammasi bir xil u, lekin naklinkasi bori, yo'g'i bor. Yangi akkumulyator, ha? To'ppa to'g'ri. Bu yurgani qancha o'zi? 170 ming. 2017 170 ming kam yurgan ekanda. Gazi bor. Xo'p, senter zamon qilingan, yangi akkumulyator, motor xadoyi yaxshi deyapti. Bir qarich sapla joyida petno bor ekan. 4 ta diska i 4 ta yumshoq balon. 4 ta shumka? Monitorlari bor. Aha, mana akalar salonlarni bitta ko'ring. Akalar avtomobil 3-chi paysa avtomat, monitor, TV'da video registrator, Magic Airpool, xo'p, rullari mana akalar. I salonning orqalarini holati. Qo'li qilingan ekan. Orqa ochiq. Xo'p. Yaxshi. Mana akalar temir metani i zapaskalari diskasi bilan. Aka buni narxi nechi pul so'rayapsiz? Buni 87 deb ozgina o'tib beramiz. 8700 dollar deyapsiz-u, lekin ozroq o'tib berasiz. Faqat naqdmi? Yo'q, naqd. Barterga kelishaveramiz. Naqd, barter imkoniyati bor. Bankchi? Yo'q. Bank bo'lmaydi. Nasiya savdo. Yo'q. Xo'p, bugun sotmaganingizchi, sir bo'lmasa. Berishyapti. Telefon nomeringiz? 90lik. Aha. 141. Xo'p. 0509. Raqamga aloqa qilinglar. Aka bozoringiz bersin. I qolganini o'zlaringiz kelishaverasizlar. Omadli xarid. Omadli xarid. Ha. Yaxshi, buni sotildimi ekan, ketyaptimi ekan. Biz danishni davom etaveramiz imkon darajasida. Sal yili pastroq jentrallardan ham ko'rsatavor degan akalarimiz mana 2018 ga 19 kraskasi 5%. 5%. Bitta kirilovda. Bitta kirilov arqami oldi. Arqa kirilovda. Orqa kirilovda qancha yurgan?
138 mi yürüyen, 2018 ge 19 mekanik ge. O bu tarafta kile abis, kendi itsenir albette. Bundan taşkarı gazlar ge dursunuz ki bugün. İyi yani gel ki matram koyulupti bana. Kareski değil ki o. Ne yapıyor? Kutta zavaz köy diske balon. Çünkü kalın mı ya? İyi mi nakile salonlar mı? Bitti köreyim. 2018 ge 19 polik rezinke çikol. Aka bu özmini bürgen maşına mı? Adi kandım ben ne? Bana. Tivada video ekstratör var. Mecikar pul var. 903 koyulgen. O orkanı bitti bassek. Ve bana ortadan görünüşü şimdi. Buna minnarım anda maşinası 2018 ve 19 agen. Kiraskası bitti arka kirliliyordu. Kiraske bağırdı. Kogunca tozu. Hop temir metanı. İyi zapaskaları diskası bana. Hop. Ake maşinanın ne mekamçiliği var yani 400 varıştan başka. Oxlagan kimatı generalni ber oradan. Generalni berdi oradan. Oladi. Aha. Mashinani minishda ham keldi. Minisha aka. Xo'p, narxi nech pul? Xo'p, eng yaqinroq, yengilroq 97. 9700 dollardan ozroq o'tib beramiz. O'tib ham beraman. Xo'p, faqat narxmi? Faqat narx. Telefon nomeringiz? 90 144 0407. Mana kelasiz, siz aloqaga chiqorasizlar. Aka bozoringizni bersin. Minarman, mashinasi mana. 2018 ga 19 ekan. Aloqaga chiqinglar. Kelishilgan holatda gaplashinglar, lekin imkon darajasida naqd pulga. Biz davom etaveramiz. Dehqondan chiqib tursa mashina, yana ham akalar odam mazza qilib yumka qiladi. Navbatdagi Nexus 3ni ko'ring. Xo'p, minarmanda mashinasi ekan. To'y tayyor holatda. Xo'p, hali kraskasiga doramiz. So'rabam, ulgurmadim. Nasıl stenası? Tutta bu sen diske, yumuşak balon, abli sopke. Hop. Ve avtomobilde bana motor nasıl stenası? Bir tane X3 kursat oldum, ben de kağızı vardı belki de, bana bunun kağızı yok. Akadilin ne çıdı biz? 2017 kiras kası. 20 faiz atrafı da var. Motor kadar öyle arka ne kadar? Motor kadar öyle yaksı. Asfalt yok, tutta yumuşak balon halatı. Yangi getiribdi. Xo'p, shumka qilingan, to'tta eshigi. Aha, yurganichi. 209 ming yurgan, 2017 mexanika. Xo'p, rullari va mana sallonlari orqada kolonkalariga do'l bor. Video registrator, Magicar pult, torpedasining sastanasi, Azohon aytgandek, mana kichkinagina velkaryotlariga do'l bor. Xo'p, polik rezinka. Orqa kapotni bosamiz. Mana. Abi, yosh qovozlar uchun. Next 3 avtomobilimiz mana jiga. Ko'ringchi siz 2017 to'xtar etdingizmi arzonrog'idan? Mana mana shu arzonrog'i xudo xolosa. 40 partiya, lekin imkon darajasida yo aformat yo generalni deysiz ham bo'lsa kerak-ku. Bagajning ustida spoiler. Xo'p, temir metani va zapaskasi mana kelas spark diskga qo'yilgan ekan. Xo'p. Orqadan qo'ydi, yig'ib turibdi. Xo'p, aka dokument qana bo'ladi buni? Beriladi. Generaldan ham beriladi. Narxi nechi pul? 8000 kam bor. 8000 dollar kam bor. Mash kapotda ham kraskasi bor ekan bunda. Petno. Yaxshi. O'zi ko'rinib turibdi aka. Mana u videoda ham ko'rishib turibdi o'zi. Narxini 8000 deyapsiz. Ha, sotmaganingiz bordir aka. So'rashyapti. Jazman bo'lmadi ham. Xo'p, telefon nomer 97lik 974 74 44 raqamlariga aloqaga chiqib, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Endi akalar aqsli savdosiga bog'liq. Biz darsda davom etaveramiz. Foyda yo'qmi? Krilovda kapotda petno va ichiga o'tmagan. Kapotda va krilovda petno bor, ichiga o'tmagan. 2022-yil akalar. Navbatdagi Cobalt ko'ring, xudo xolasa. Bitta ko'rgandachi, olib minadiganda 76 ming yurgan, imkon darajasida akalar. Tuning qilingan, o'ziga yarasha holatda, diskalariga nechi? 4ta 817 i akalar yumshoq baloni bilan. Kraskasini aytib o'tdik. Xo'p, va maktab motoridan ko'rib qo'ying mana. Bu tayyor pakelini propan aka. Akalar pakelini injektorli propan stanovka bo'lgan, konditsioner, ABS. Chang bosib yotibdi buni. Mana. Bay bay bakoydi. Ana pavrodniyni qarayman buni. Xo'p, 2022-yil 78000 probeg. Vau, jigarim onu qarang. Rulni qarang. Mes rul, tevada video registrator, undan tashqari. Maybix kim aka bu? Xo'p, monitor qo'yilgan, Magicar pultlarga do'l bor. Evakor tashalibdi, polni, rul sidina albatta ligirovka bo'ladi, pasivitkalarga do'l qilingan. Bu salonni ko'rib, kraskasi odamni esidan chiqib qoladi-yu. Mana. Oppa mesim ish qilib. Mana kela orqada Kenworth kolonkalari bilan. Yaxshi. Endi ortadan bitta ko'ray buni.
2022 yil mokri jika ikisi bitti. Bagajni bizda spoiler, banan fari. Xo'p, va tabletga propan bilan mana. Xo'p, endi aka, buni narxini ayting. Xo'p, 5000. Necha yil qoldi yo necha oy to'landi? 1 yil to'landi, 2 yil to'landi. Aha. 5 yil qolgan, 7 yil olingan. 7 yil olingan gap yo, oyi qanchadan? 3,5 million. 3,5 milliondan. 5 ming dollar beradigan bo'lsa, shuni qolganini o'zi yo'q oladi. Naqd pulga sotilmaydimi? Yo'q. Naqd pulga sotilmaydi. O'shanda dokument prostoy davrinasida qolasiz. Xo'p, kreditni olgandan keyin qolgan ishi bitadi. O'zi qayerdan mashinasi bu? Xo'jobodda. Xo'jobodda mashinasi. Xo'p, telefon nomerchi. Telefon nomer dostoning sizniki nima? 88 li 39 0405. Videoda bori hammasi qoldi videoda. Ishchi bolaga tegilmaydi aka. Gap 3,5 milliondan oylik to'lov, 2 yilligi to'lanib, yana 5 yili bor aka. 5000 dollar so'ralyapti, kami bor albatta. Kelishilgan holatda gaplashinglar mana. Qadolar, dars davom etamiz. Endi Gentra so'raganlar ham ko'p kanalimizda. Mana akalar, 2020 navbatdagi Gentra avtomobilimizni ko'ring. Xo'p, 3-chi paysda avtomat korobka, avtomobilda 4 ta yumshoq balon, xo'p, shundan tashqari shumka va mana salonni ham bitta ko'ring. Mana bu yerda materiallarni polni kojinli qilingan, bakovlar bukiladigan variantda. Xo'p, 3-chi paysda shu diskalari bilan, nima edi, signallari bilan chiqqan tomlari akalar, alikantara qilingan mana. Ay, gap yo, arqada kalonka bor, zavodskiy magnitofon, soat, rul, medikar pult, poli bo'lmagan, rezinka tashlab qo'yilibdi-mi? 2020. Aka qancha yurgan bu? 126000. 126000. Kraskasi. Ikkita joyda petnosi bormi yo ikkitami? Aha, mana akalar, bu tomonda ABS, konditsioner, undan tashqari metan. Motor hadoy qanaqa bunda? Aka, motor hadoy qanday? Motor hadoylar yaxshi. Narxini necha pul so'rayapsiz? 11500 dollar kam bor, 2020, 3-chi paysa avtomat. Xo'p, ikkita joyida petnochalari bor ekan. Faqat naqd pulmi? Ha. Dokumentga generalni davermiz. Yo, oldi sotdi. Aformat bo'ladi-a? Sotmaganingiz bordir, aka. Yo, o'zi bugun uncha bozor bo'lmadi. Xo'p, telefon nomeringiz. 93lik 799 1050. Raqamiga aloqaga chiqing. I qolgan batafsil ma'lumotni o'zda olasizlar. Oldilar demak, akalar, led qo'yilgan ekan. Xo'p, kelishilgan holatda gaplashtiriladi mana. Yo'q ukam, arzonroq Gentra bo'lsin degan akalarimizga mana akalar. Ko'ringlarchi, tayyor xudosi toza lasetidi, Gentra qilingan variantidan, 1.8 motor, xudo xolasa mana sustenalarga bitta baho berasizlar. Yurgani qancha edi aka? 318 ming. Endi hozir shu holatda ham tozaga kiradimi? Yo, bormi chekraskiga? Petno bor, kriloda. Yaxshi. Kirilo bor, petnoda 2000. Xo'p, nechinchi yil edi bu? 2012. Akkumulyator qo'yilibdi. Motor 0 dan qilingan, gazlari bor, 1.8 motor, radiatorlarda akalar, ventilyator 2 tali, ABS konditsionerdan gap so'z yo'q. 4 ta osha Gentra diska balon motorlari zo'r deyapti. Xo'p, va mana salonlarni ham bitta ko'ring. Mana akalar. Akalar, tomlari ham polni kojinli bo'lgan, signalachi qo'l, monitor, torpedamiz holati. I akalar, Malibu bir rullari bilan. Xo'p, polik rezinkadan gap so'z yo'q. Rul, signal, polni grovka bo'ladi. I mana ortidan ko'rinishi 2012 Lacetti Gentra qilingan, motorini ham 0 dan qilib qo'yganmiz deyapti buni. Endi u bu deymanu, narxi qiziq. Mana temir metani. Zapaskalari diskasi bilan pollarni shunga qilib qo'yilibdi. Mana endi narx qiziq, narxi. Xo'p, aka narxi necha pul buni? 7500 kami bor, 2012 Lacetti Gentra qilingan, motor 0 dan qilingan. Xo'p. Rasxoti yo'q. Telefon nomerchi? 90 li 528 1201 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Ha, 0201. Men 1201 deb qo'ydim. Xo'p, 0201 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Xo'p, bunisi nechinchi yil? 13-yil. 2013 Lacetti eng oxirgilaridan desa bo'laveradi. Aha. Kraskasi? 219 ming yurgan. Mana shu akalar, yoni polni shilinganiga, xo'p, kraska bo'lgan deyapti. Bu mashinada dumalamaydigan mashina. Yonidan borib shilgan bo'lishi mumkin, ammo i mashina hali benzinda. Xo'sh, undan tashqari 4 ta diska qo'yilibdi. Balon 219 ming probeg, qaysasi 2
Ana akela, qirg'oqlar polni akvafrin bo'lgan, salon kuzinni. Voy. Diyoda video registrator, magnitofon, medical pul. Hop, polik rezinka 2013. Ushbu Lacetti avtomobilimiz Andijon mashina bozorida. Mana akela yondan ko'rinishi. Hop, i zapaskalari ham diskasi bilan. Qo'y, mana endi aka narx qiziq. Narxini 7000 dollardan o'tib berasiz. 2013-yil 219 ming yurgan. Xo'p, motor haydovchi shu, lekin hali mashina benzinda. Xo'p. Sotmaganingiz bordir aka. Sotmaganimiz bo'ldi-yu. Sheridiki edi. Ha, sir. Xo'p, telefon nomer? Bu aralashma. 90-li. 760 57 77 raqamiga aloqaga chiqib qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasiz. Yaxshi, biz davom etaveramiz. Bunisi necha? 2012 mana jiga. Birinchi 2012 Lacetti. Oho! Bu yerdan balat turibdi-ku. Kraskasi qanaqa? Bitta shitayda petno bor, karnes sapa joylarida bor deyapti. Akkumulyator qo'yilibdi, ABS, konditsioner, radiatorda ventilyator ikkitali, bu tomondan metan. Ana kela 2012. To'tta charm qo'yilmish balon, diska, shumka va mana salonlarning ham holatlari. Jigar. Birinchi Lacetti so'ragan kelarimizga, lekin mashina purishlarda, tirichilikda. Polik rezinka gap so'z yo'q, mejikar pultlariga dur ishlaydi deyapti buni. Motor haydovida ishi yo'qmi aka? Korobkalariga dur zo'r. Xo'p, i mana ortidan va yonidan ko'rinishdan kelib. Shu Lacetti avtomobilimiz. Yaxshi, Lacetti so'raganlarga temir metani, zapaskasi, diskasi bilan. Balon zapaskani baloni ham charm qo'y. Ana endi bu narx qiziq. Ha, qancha so'rayotgani qiziq. Aka, narxi necha pul buni? 7000 dollar ozmi ekan bor 2012. Ideal mashina. Minib ko'rib tekshirib ola oladi. Ha, xolaga ustasi ko'rsatib, yaxshi, ularga hammasi bizga. Akalar yaxshi narx aytdi. Telefon nomer 90-li. 143 4110. Ha, ushbu raqamlarga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni akamiz o'zidan olasizlar mana akalar. Mana Andijon mashina bozori jigar, siz mashina ketini ko'rib kelgan bo'lsangiz, bitta plus yo minus qo'yib keting, yoki nuqta. Qani bitta bilaylikchi, mana shu oxirgacha bor kelganlar bormi ekan?